Bugün oyizni mazasi qochib qoldi yana. Ko'rdingizmi? Yuring. Rosa yugurdim, rosa harakat qildim. Bo'lmagan joyim qolmadi. Shu bolalarim qolib ketmasin. Farzandlaringiz ham qiynalib ketdi. Rosa qiynalib ketdi. O'g'lim yig'lardi, bechora bolam. Qarz to'layapti hozir. Siqilmang, bo'ldi, yig'lamang. Man. Bo'ldi, ona, bo'ldi. Siqilmang, bo'ldi, yig'lamang, iltimos. Onajonimizni o'rnlariga o'zingiz 1 soat emas, yarim soat ham emas, atigi 10 minut o'zingiz o'rnlariga qo'yib ko'ring va ichingizda nima og'riq bo'layotganini his qilasiz. Mana, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Iltimos qilaman, faqatgina iltimos, shu kungacha iltimos qilganman. Sizlarning qo'lingizdan kelardi yordam berish. Onajonimiz uchun shu videoga like bosib, storiesga qo'yib bering. O'zingizning profilingizga shu videoni olib joylab bering. Storiesga 24 soat turadi. Ko'proq kommentariy yozing. 10 ta 15 ta yaxshilik qila oladigan do'stingizga shu videoni tarqatib qo'ying. Ahvoli ko'rib turibsizlar. Bundan ortiq hamma ma'lumot, hamma narsa hisobotlarni sizlarga berdim. Men ichimdagi gaplarni sizga mana qo'limdan kelgancha yetkazib beraman. O'zingizlar mana ko'rasizlar endi. Iltimos qilaman faqat mana shu ishlarni bajaring. Kartalar turibdi. Atigi onajonimiz shu 10 ming so'm pul. 10 ming so'm. Uyalib ketaman, o'lgim keladi. Ilojim yo'q bolalarimni. Tashib ketaman. Xudoyim olmayapti. Men to'g'risi xijolatdaman, ha deb aloqaga chiqarganman. Men majburman. Yordam bering, sizlardan faqatgina yordam so'rab qolaman va menga obuna bo'lishni ham unutmanglar. Rahmat.